Normalo e xassa taqdim mutabilan mikrofon qarshisida Dilafroz Yusupova. Assalomu alaykum. Bugungi loyihamiz taniqli adiba Shahodat Ulug'ovaning Amsterdam xotiralari turkumi asosida tayyorlandi. Bu turkumdagi bitiklar muallifning goh yaqinlariga, goh olamlar sohibiga murojaat tarzida yozgan nomalari sizni e'tiborsiz qoldirmaydi degan umiddamiz. Shamol ostonamdan oshib ulgurdi. So'ng titratib bir g'ulu kirdi tanamga. Tomirlarim ichra pinxon yugurdi. Bostirib qalbimga kirgan alanga. Nega men o'zim uchun yot bo'lgan bo'lakcha holu holatga tushmoqdaman? Burilib ortimga qaradim, chog'im. Eshigi qiya ochiq xonadan shirali ovoz quloğimga chalindi. Qiroat. Bamisil shula misoli xonam ichra oqib kirdi-da, so'ngra shu urimni shaffof nuri bilan o'ray boshladi. Mulk surasi. So'ngra esa Salotan Tunjina tilimdan uchdi. Tahajjudda yukundim. Shafoat qo'llov so'radim. Xususan duoda turdim. Robbim, sen samisan, qodirsan, maliksan, nursan. 18 ming olamning valisi, ilohsan. Rahmatli otamizning qabrlarini nurga to'ldirgin. Makonlarini jannatdan qilgin. To qiyomat qadar qalblarini iymon nuri bilan bezagin. Tun hali beri chekinay demasdi. Ana, subh tun zulmatini yorib chiqayotgandek, fajr tong tun qo'ynida to'lg'ona boshladi. Tong otdi, deya pichirladi lablarim. Yo'q, bu o'sha yolg'onchi tong edi. Zulmat ichida shu'la pastdan yuqoriga ko'tarilgandek. Rahmatli otam aytguvchi edi. Bolam, bu yolg'onchi tong. Shu sabab uni subhi kozib deydilar. Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam bejizga ta'kid etmaganlar. Sizlarni Bilolning azoni va ufqda balandga ko'tarilgan fajr aldab qo'ymasin. Bu o'sha hodisa edi. Bu yolg'onchi birinchi tong edi. So'ngra osmon ravog'ida boshqa bir jarayon sodir bo'ldi. Yorug'lik ufq osha ko'ndalangiga tarqala boshladi. Bu asl tongning inja namoyishi edi. Dargohimga Bomdodning chin soniyasi tashrif etdi. Ikkinchi tong. Asl tongdan so'ng salot boshlandi. Bomdodning oxiri esa to'q yosh tongni cho'chitib chiqishiga qadar davom etgusidir. Tong otdi. Rahmatli otam, deya pichirladi lablarim. Muharram oyining 21-i muborak juma kunida asl makonga safar qilgandilar. 40 kun tilovatda turar ekanman, 40 kun marsiya yozmoqlikdan Robbimdan hayo qilganim rost edi. Yaratgandan otam uchun qo'llov so'radim. Ikki dunyo saodatiga yetishgaysiz, illo otajon. Singlimga maktublar turkumidan. Hammasi unut bo'ladi, deya o'zini behuda o'tmaslik kerak. Chunki hayotda hech bir hodisa shunchaki unut bo'lmaydi. Masalan, senga ozor bergan kimsani kechirib yuborasan, ammo harchand urinma, u bilan bog'liq hodisalarni sira unuta olmaysan. Holbuki kechirmoq eng to'g'ri qaror emasmi? O'lmoq tashvishlardan qutulmoqning eng oson yo'lidir. Hayotda o'lolmay yurganlar qancha? Men bu gapni bir tanish dugonamga aytganim choq u menga yalt etib qaradi. Aftidan uning aqli shoshdi. Qahrning panjasida dir-dir titragan qo'rquv kabi. Ha. Shunday va shaksiz barchamiz bir kun hokimi mutloq buyurgan manzilga qaytamiz. Jahonning jumlai jonning sohibi yuborgan shaffof havodan so'nggi nafasimizni tortar ekanmiz, uni yodga olamiz. Iymon nuri qalb mihvarini muzayyan etadi. Uningsiz hayot mazmunini, umr esa o'z mohiyatini yo'qotadi. Shunday esa-da, inson kayfiyati to'rt fasl singari o'zgaruvchandir. Singlim, eslaysanmi? Otam rahmatli inson kayfiyatini mavsumiy fasllarga mezaganida juda haq edilar.
chindan to'rt fasl o'z bag'rida insoniy dramatik kechinmalarni pinhon etgandek. Chindan fasllarda insonning turfa ko'rinishlari, turfa kayfiyati yashiringandek. Bahordan so'ng yoz, so'ngra kuz, kuzdan so'ng esa qish kelaveradi. Fasllar o'rnini fasllar egallaydi. Shu tariqa yangi kunga deboch ochilaveradi. Xuddi tiriklik qismati insonni umidsiz umidlardan umidvor etgani kabi. Ammo insonga birgina umidning o'zi kamlik qiladi. Maqsadga o'lik umid bilan emas, tirik ishonch hamda matonat bilan erishiladi. Men turgan sohil bo'yi sen nafas olayotgan nurota havosi singari so'limdir. Faqat men turgan manzil suvlar bilan, sen turgan makon esa tog'lar bilan o'ralgan. Sohil bo'yida bir sharpa kezinmoqda. Mening sokin turgan vujudim ichra shovqin solayotgan yuragim kabi. Shu damda dalli xayolimga nega kapalakning joni boru qoni yo'q degan savol keldi. Ammo harchand urinmay savolga javob topa olmadim. Yuragimning bezovta chopayotgani bois ham shu edi aslida. Sohilga tinmay urlayotgan to'lqinlar mening etagimga to'kiladi. Aslida ular etagimga emas, qalbimga to'kilmoqda. So'ngra tiriklik qismati bo'lib tomirlarim ichiga qo'yilib, vujudim aro yoyilmoqda. Qo'lyozmaga tag'in ikki ilovani kiritdim. Biri bemor ona va jonsarak o'g'il hikoyati edi. U to'shakka mixlangan onlarida hayotining yorti bo'lagini faqat tushlari ichra yashab o'tardi. Tun ikkinchi yarmiga qarab og'ar mahal ayol tushi ichida edi. Dengiz nari tortganida u cho'chib uyg'ondi-yu, keyin yana uyqu og'ushiga sho'ng'idi. Endi u tushining yorti bo'lagini to'lqinlar yoboniga kechirdi. To'fon ko'tarilgan va asov to'lqinlar qirg'oqda pishqirgan cho'x ayol qattiq cho'chib uyg'ondi. Aslida undagi asriy uyqusizlik o'shanda boshlangandi. Aslida o'shanda dengiz to'lqinlari tiriklik qismati bo'lib, uning jon tomiriga quyilgan edi. Shundan buyon ayol uyqu ne ekanligini bilmaydi. Shundan buyon bedor edi u. Ana, u yotog'idan turib ketdi. Bedorlik esa ertasiga ham davom etdi. Mana u uyqusiz tunlarning yana nechanchisini boshidan o'tkazar ekan, atrofida tinimsiz kezinayotgan davrning dimog'dor epkirlariga pand berishni chindan istagandi. Shundan buyon u bedor tunlarini beorom kunlarga ulagan holida vaqtning shoshqin oqimida suzib yurdi. Atrofimda esgan, hayotimni munavvar, xayolimni mudom orom baxsh etgan sarrin nasimu navo onam edi. Shabboda edi. Xur-xur esgan bir shamol edi. U ozod edi. Nogoh bir o'y bostirib keldi va o'rkach-o'rkach qum tepaliklar bag'riga ko'mildi xayol. Yo'hu. So'qir ko'zlarimga parda tortildi. Ona. Lovullab turgan otash bir cho'g'ni kaftim ila senga tutaman. Quloq os, tingla. Dostoyevskiy chindan haq emasmi edi? Dunyo bir go'dakning ko'z yoshiga arzimas. Men qumlar ichra ko'milgan jismimni tortqilayman. Nido, sado, alvido. Men bir nolaman, ko'zdan oqayotgan jolaman. Onasini izlagan bolaman. So'ng tizzalarim quchgan holimcha shamol misol tinib qolaman. Bandargohga kema yaqinlashardi. Men negadir sukunatda qotdim. Ammo nigohlarim tinmay menidir so'ylar edi. Ruhim bulutga aylanib ozod bo'ldi. Faqat qismatga bandi vujudimgina qoldi. So'ng ichimda bir hollar kechdi. Bitik bitdim. Bitikni yon daftarimga emas, yuragim qatlariga bitdim. Ular hech qachon o'chmasligini istadim. O'rnimdan turib ketdim. Anglaganim tiriklikdan maqsad faqat bu emasdi. Xuddi shu topda ehtimol hech bir zot kimsasiz emasdi. Hech kimsa mening qadar ruhan yolg'iz emasdi. Bahaybat tepalikka ko'tarilib, ummon tomon nazar tashladim. Shunda
to'lqinlarni pisand etmay suvni urib chiqayotgan kemaga ko'zim tushdi. Vaqt soat millari singari yurmasdi. U mening qonim ichida sokin oqardi. Ufq uzra shafaq qotib qolgandek. Bu hol menga kechmishini unutib, shafqatsiz vaqtning qurboniga aylangan donishmand cholni eslatdi. Men yana tepalikka ko'tarildim. Yana ummon tomon nazar soldim. Bandargohga kema yaqinlashayotgandi. U to'lqinlarni pisand etmay suvni yorib chiqayotgandi. Bu holni istamgar yovni yengib, ozodlikni quchgan Jahongirga mingzadim. Men bir ballada bitdim. Kuz jisman xasta fasildir. Yo'q. Kuz qishdan so'ng bahor kelishini yodga soluvchi mungli, ayni paytda umidli ballada. Daraxt barglari shivirlagandek bo'ldi. Bu shivir menga bir mantiqni eslatdi. Orzu va umid bilan hech narsaga erisha olmaysan. Faqat kelajak kuningga bo'lgan ishonch va shaxdam harakating yopiq darchalarni ochadi. Ummon. Ummon uxtortdi. Bu inson anglay oladigan ulkan dard edi. Eslatib o'taman. Noma loyihasi bu gal yozuvchi Shahodat Ulug'vaning Amsterdam xotiralari turkiyomi asosida tayyorlandi. Muallif Gulnoz Mo'minova, rejissyor Guljahon Ismoilova, boshlovchi Dilafroz Yusupova. O'zingizni ehtiyot qiling. Tuningiz tinch, osuda o'tsin. Omon bo'ling.